쇼크 컴퍼블리 쇼크 컴퍼블리 쇼크 컴퍼블리 쇼크 하늘나라면 스카운트스 브록 강다링이 소르치던 브지록 Osmos kongilarning ko'taraydimiz buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz Yashirin kameralar har tarafda Har qanday holatda ham sen kulib bor Zo'r tv'da bizni ko'ring har hafta Hazillarimizga xafa bo'lish yo'q Xafa bo'lish yo'q Xafa bo'lish yo'q Xafa bo'lish yo'q 3 2 1 efirdamiz. Assalomu alaykum. Efirda xafa bo'lish yo'q dasturi va sizlar bilan Sanjar Pardayev. Abdul Baxtiyarovich. Boriga baraka tugadi. Shu boriga baraka tugaganiga biz xursandmiz. Xafa bo'lish boshlanganiga emas. Azizlar, bugun Sanjar Pardayev sizlarga tayyorlab qo'ygan syurprizlar ko'p. Juda ham ko'p. Juda ajoyib. Bizda har hafta bir oyda nechta shanba uchun syurpriz bor bizda. Surprizlarga o'tishdan oldin esa biz sizlarga homiylarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Soqol olish etikasini targ'ib qilayotgan Liderman savdo belgisi, Vef ichimliklari hamda Kenzi Gold shirinliklari azizlar va bemalol endi surprizlarga o'tsak ham bo'ladi. Surprizlarga o'tishdan oldin bugungi dasturimizdan bersa yaxshi emasmi? O'sha surprizlarni qisqacha bugungi dasturimizda nimalar kutayotganini hozir sizlarga ma'lum qilamiz. Ijaraga olingan velosiped Sovg'ani katta kichigi bo'lmaydi. Birovni to'yini buzmoqchi bo'lgan Jasur Umirov. Xafa bo'lish yo'q. Mana bugungi dasturimizni ham ko'rib oldik. Juda qiziq, qiziqib ketyapsizmi ko'rish kelsiz? Juda ham. Siz tomonidan tayyorlangan syurprizlarga juda ham qiziq menga. Bitta men tomonidan emas. Endi voy bu. O'shani ssenariysini o'tirib birla yozsin. Xo'p, demayman. Xo'p, qo'yaveraman. Odamlarga sizni yaxshi ko'rsatmoqchi bo'lganman. Baxtiyorovich ham shu loyihada qatnashyaptilar. Iltimos, bilinglar, bu odam ham bor. Bu odam bo'lsa bo'lmay qoladi. Boshqalar bo'lmasa bo'lishi mumkin. Endi siz ko'pirtirib yubordingiz. Endi siz ko'pirtirib yubordingiz. Boshqalar bo'lmasa bo'lishi mumkin. Bu bo'lmasa bo'ladi. Bir-birimizni maqtashdan to'xtaymiz va keyingi lavhamizga o'tamiz. Birinchi lavhamiz hech siz o'tirib yemagan somsangizga pul to'lagan joylaringiz bo'lgan. Somsa yemasdan turib nechta pul bo'ldi somsa degan? Yo'q. Buni nomlasa nima deydi? Yo'q. Quruq tuhmat deydi. Xo'p. Shu quruq tuhmatdan asrasin deydi. Quruq tuhmat yomon. Azizlar, hozirgi lavhamiz aynan shu bilan bog'liq. Marhamat. Tomosha qilamiz. Xafa bo'lish yo'q. Iltimos, shuni ushlab turing. Qolib ketmaysizmi? Yo'q, bir man, akajon. Bir man. Oke, vaqtingiz bo'ldi. 10-15 minut o'tib ketdi uje. Siz oldingiz shakil, aka, hozir. Hozir. 10-15 minut o'tib ketdi-da bu. Nima, kichkina xonaga ketdi-da, qarab turing-da. Kim sizga tashlab ketdi, aka? Siz oldingiz shakil, antni sherigim berib yubordi. Aka, vaqtingiz o'tib ketdi-ku, bormaysizmi vaqtida? Siz oldingiz hozir anaqada, raketku. Bu 15-20 minut o'tib ketdi ham, aka? Olganim yo'q. 4-5 minut anaqa qilinadi-da, endi ketdi anaqaga olib boringlar. Kim ko'rib o'tiribdi? Siz ushlabdi, sizdan hech kim yo'q. Qani kim tanishingizmi? Kim bor bu? Ya, aka tuhmat qilmang-ya. Ya, tuhmat qilgani bo'pti, yuring, ketdi anaqa olib boringlar, yuring. Voy, dah keling, voy, dah keling. Nima bu ahvol mana bu? Aka, vaqtingiz o'tib ketdi 10-15 minut. Kim? Siz oldingiz shekilli, hozir sizni ko'rsatib yuborishdi menga. Men yuborishdi-ku, nima ishchiman u. Prosta endi bizani xo'jayinlar bor, sizni ko'rsatishdi-da, o'shaning uchun anaqa qilishyapti, oke? Men yuborishdi. Kim, qani, kim kirib ketdi, oke? Men tu bola. Tanishingizmi? Tanishingizmi? Yo'q, aka, ne u? Oke, prostachi, meni ham xo'jayin shuni anaqadan yuboryapti-da, shu o'rtada turibdi. Oke, men ham ishchiman, oke, oddiy to'g'rimi, misol uchun. Xo'jayinlar aytgan ishni qilaman-da, oke? Bir minut ham bo'lmadi biz ham. Men bilmadim, menga sizlarni ko'rsin. Siz olmadingiz? WhatsApp. Hatto sizda turibdi, oke, unda. Nima qilishdi deyapmiz? Yo'q, o'qishatga boringlar, tushuntiriladi-da, yuring. Qani kim, oke, shunda chaqiring. Kim tanishingizmi, o'rtog'ingizmi? O'rtog'ingizmi, tanishingizmi, kim? Begana qirt, begana shunda tashib ketsa, o'qqa o'rdingizmi? Men o'qqa teganim yo'q, mana. Yo'q, o'qqa temagan bo'lsangiz, shunda olib qo'yasizmi, oke, aytgan bo'lsangiz. Osirib yuborgan bo'lsa kim javob beradi? Shunda olib borib topshirib yubora qolinglar, prosta gap deyapti. Biz ham oddiy ishchimiz-da, singlim. Oddiy ishchimiz-da,
Ne galeti bu? Kale şuna tapşırı var, ilik et duyun. Çabatlı mı öğrendi, doktor? Oy ben. Benim çeçi, tuşlu istili tanır mı değil o adam mı? Tanımaz mı deyiz? Ben olmaz tanıyorum. Şimdi ben bana kız çık getip koyayım da kim bana kıla cevap veredim? Şimdi ya, vaktiyle tük yaptı da bir 10-15 min tutu kesip durdu. Sen iki gün zaten gitti böyle. Siz iki var? Ya, prost hoca eli var işte şu vakti otu getti, şu hangi bar hap kegendi işte. Sağ 3-6 diz şekeli mi? Ara kılı. Nakıl diz. Prost da size yetişken çünkü iki atı demişken gene akıllı bir atı önemli. Vakti otu kesti de. Kördünüz mü? WhatsApp etki yani 4000, 5000, 10000, 15000 sonra geldi taşkarı balonu giyem. Balonu hemen ne bu kodlu de? Hop, ben öyleyim ki bizden aramızda da buna kanka adamla yok. Ve şunun için hem hayrette kovattı. Eğer adli hal bu gende, adli hal de bu hayranı kötü var uruşu arada. Şuna kanka adamla boğmazsak için hem şu lafhanı verelimiz. Elbette, azizler ve keyingi lafhaya uçsak buladı. Keyingi lafhamızda bizden hemen kutu attı, Pardayev. Şimdi bakti aradaki, bilas mı? Tasarıklı iski var. Sizge el sizmez de ayol kişi geldi dedi. Sizge gül vermese kere. Berişken mi gül? Yok. Yani gül berişmeyen. Gül avaz. Berişken. Kansette de bizi görmeyemiz. Bizi min mert geçtikenden gül bir mert de koruyan yaşlı. Devam etmemiz kengi lafamızı götemiz. Yani reklamı. Mamma ve sahab bu işi bu miydi? Kansetlerim. Michael Jackson'ın mamma. Devam etmemiz. Şüntürmeyemiz. Şüntürmezden koruyemiz konus. Bel koruyemiz. Devam etmemiz. Kafa buluşuyor. Thank you.
Menimcha sovg'ani yaxshi yomoni bo'lmaydi. Rus xalqida bir kichkinagina maqol bor. Daryo numуканю зубы не смотрят deydi. Ya'ni sovg'a qilingan otni tishiga qarashmaydi deydi. Sovg'a qilishdimi gulni? Tasavvur ot sovg'a qildi. Mayli zo'r, egallari zo'r, oq ekan, yaxshi ot ekan. Tishini ko'rsa mayli demasa kerak. Yo'q. Shunaqa maqol bormi? Ha, tishidan ma'lum bo'ladi menimcha. Bilmayman, ko'pkariga borish kerak uchun. Ko'pkariga borganda ko'rish kerak bu narsani. Xo'p. Keyingi lavhamiz. Hamma kutayotgan. Hamma talab qilgan, so'ragan. Kim yuradigan? Hech kimmisiga aralashmaydigan. Va juda ham katta muxlislarga ega bo'lgan Jasur Umirov bugun qahramonimiz va o'ljamiz, to'g'rimi? Jasur Umirov bilan lekin juda oson bo'ldi. Nimaga? Ular har bir qadamlar shunaqa oldindan nimadir muammolar bilan bo'lar ekan, intrigalar bilan. Biz ham undan foydalanib, aktyorlarimiz bilan Brunt o'yinini biz orasiz hal qilishimiz. Do'stam, keling birgalikda ko'ramiz. Demak, bugun yashirin kameralarimiz nishoni ostida Jasur Umirov. Tomosha qilamiz. Nasir, yaxshisiz, qaraysizmi? Sizsiz, rahmat Xudoga shukr. Yana siz bilan ko'rishib qolib, o'tib bekor chaqirmadim, aka. Yo'q, bo'ldi. Nima gap? Jasur Umirov bilan xabar berishgan olganmiz 1 yil bo'pti, aka. Sekin qaytamiz yana bitta-bitta. Narsa uzoq bo'ldi, endi Jasur Umirov. Yordamingiz kerak bo'ladi yana, aka. O'zicha o'tgan safar bo'lgan, sal kelishmovchilik bo'lib qoldi. Qisqasi, kelin kuyov bo'ladi. Xo'p, kelin kuyov to'yini Jasur Umirov biz borish kerak. Biz boradim, biz olmaydim, kadrda ko'ramiz. Mana shu yo'l Oqtepani yo'ldan olib o'tib bersangiz. Qachonga? Chorshanba kuni. Chorshanba kuni. Chorshanba kuni soat 1 da nashdan faqat kelayotganingizda men mustegi bor, baynamayman mustegi. O'sha yerga kelib qolganingizda aytsangiz bizani kartiz mashinamizdan yurib beradi o'sha yerdan. Qadigan, hech kimmisiga aralashmaydigan. Va juda ham katta muxlislarga ega bo'lgan Jasur Umirov bugun qahramonimiz va o'ljamiz, to'g'rimi? Jasur Umirov bilan lekin juda oson bo'ldi. Nimaga? Ular har bir qadamlar shunaqa nima deydi? Oldindan nimadir muammolar bilan bo'lar ekan, intrigalar bilan. Biz ham undan foydalanib, aktyorlarimiz bilan Brunt o'yinini biz orasiz hal qilishimiz. Do'stam, keling birgalikda ko'ramiz. Demak, bugun yashirin kameralarimiz nishoni ostida Jasur Umirov. Tomosha qilamiz. Xafa bo'lishing. Nasir, yaxshisiz, qaraysizmi? Sizsiz, rahmat Xudoga shukr. Yana siz bilan ko'rishib qolib, o'tib bekor chaqirmadim, aka. Yo'q, bo'ldi. Nima gap? Jasur Umirov bilan xabar berishgan olganmiz 1 yil bo'pti, aka. Sekin qaytamiz yana bitta-bitta. Narsa uzoq bo'ldi, endi Jasur Umirov. Yordamingiz kerak bo'ladi yana, aka. O'zicha o'tgan safar bo'lgan, sal kelishmovchilik bo'lib qoldi. Qisqasi, kelin kuyov bo'ladi. Xo'p, kelin kuyov to'yini Jasur Umirov biz borish kerak. Biz boradim, biz olmaydim, kadrda ko'ramiz. Mana shu yo'l Oqtepani yo'ldan olib o'tib bersangiz. Qachonga? Chorshanba kuni. Chorshanba kuni. Chorshanba kuni soat 1 da nashdan faqat kelayotganingizda men mustegi bor, baynamayman mustegi. O'sha yerga kelib qolganingizda aytsangiz bizani kartiz mashinamizdan yurib beradi o'sha yerdan. To'xtang, bitta rasmga tushib olaylik siz bilan. Okey, shunda rasmga tushib olaman. Qo'shmaganimizni qarang. Shunda to'xtab turing, bir minutga. Qalaysizlar? Qo'rshoqmi qoluvdikda to'yda edik dedinglar. Zaklat bermagan bo'lsa. Fas gaplashamiz. Zaklat bermaganman to'g'rimi? Kunini aytib qo'yganman. Yo'q, kunini aytib qo'ymaydi. Kirib yashirib. Agar bo'lsa, siz
Chiroyli kiyimlar kiysiz, endi bunaqa holatda to'yga borib bo'lmaydi. Nega? Klassikki, bolalar kiyishyapti, bunaqa kiyimlarni. Kiyovlarni o'nga 70-yillik kiyimlar. Taklif bermaganmisiz? Bermaganmi? Xolis borasiz? Biz anaqa qilamiz-da, hal qilamiz. Ko'rishamiz, aka. Mayli, salomat. Telefonlashamiz. Telefon nomerlari bor adminingiz. Xo'p, xolis. O'zi bezroq xud qilaylik deb 24 ta o'rtog'im ichidan endi 2 ta dona o'rtog'im olib keldim. Shuni ham zakotini bermaganmisiz hali? Ha, to'y oxirida beraman, chiqib ketadigan. Yo'q. To'yxonada beraveramiz, akajon. Ya, kameringizni yig'ishtirib turing. O'chirib turing. Ya, xo'p, to'y bo'lsa ham, yig'ishtirib turing, ha? Bo'ladi, bo'lmaydi. Oke, siz adminingizga gapingiz o'tadi-ku? Ha, o'tadi. Bu shunda boramiz, boring, prosta ko'rmayapti. Endi zaglat paketlar yozdirishmagan. To'ylarga aralashmaydi. To'ylar buzilib ketmas. Endi. Ketmaganmisiz? Fan klubingizga hurmati bor. Hurmatiga boramiz unda. Bo'lsa, hurmatmas. Nega o'ke? Bo'lmaydi hech qanaqa. Eshitdingizmi meni? Shular bormasalar to'y bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Jonli eta olinglarmi? Eta. Jonli etsalar boradi. Etadilar jon. Ha, qarang, bir minutga. Sen aytasan o'zing, va chiqarib oldim rosta. Mayli, xo'p, chiqarib olgansan boshqa muxlisin. Ichidan xohlagan ekan, to'g'rimi? Sen o'sha ishni vazifan qilmagansan. To'g'rimi? Men boraman deganman, bu adminingizga aytganman. Ha, aytganmiz sizga. Hozir aytganmiz. Zaglat beraman desam, o'zlari ko'risha olmayman. Yo'q, telefon qilingan sizlarga. Telefon qilingan, zaglat berilmagan. Bo'ldi, beramiz deyilyapti. Shu kunda beraman, o'ke. Zaglat bir. Qada o'chib qoldim. Sizlarga arzidimi? Hozir arzidimi? Mana shuna qilib. Arzimi, o'ke. Bo'ldi. Xudo xolisa boramiz, bo'ldi to'yingga. Xudo xolisa. Men zotga bugun boraman. Hech qanaqa to'y bo'lmaydi. Men to'y to'xtataman. Ha, men qattan tanish kelinmi? Faqatdan taniyman, aytdimi? Nima yig'ilyapsiz? Nima yig'lamaydi? Muxlis bo'lsa qattiq yig'laydi. Bir yurib qo'yganda yig'laydi. Nima? Siz bilan bir ikki marta yurib qo'yganda? Yig'layib qo'yadi. Voy, yig'lavotdi, bekorga bekor yig'lamaydi. Bank klubni bilsangiz, kal. Bank klub bekordan bekor yig'lamaydi. Bank klub lubi yig'laydi. Esan nima, do'stlar? Arzimaydi ana. Nima arzimaydi? Boramiz. Ha, o'shani voqeliroq gaplashib qo'yish kerak edi. Lastim o'ta zaklat olganda. Bolalarni chetga. Men o'ke, hamma narsani boshlab. Shunday bo'libdi. Endi bo'pti. Bora olasizmi fan klubingiz uchun? Bo'lsa bo'lmaydi to'y. Sizni bo'yotdi, o'ke? Navkarga ham boring, aylanishlarga ham. Yo'q, borib beraman. Vaqt bo'ladi. Ular gaplashgan, men bilan kulini aytgan, zaklat paket hech balo berilmagan. Bo'ldi, to'yga borsa berib oladi. Bugun 4 ta bo'ladi. Vaqt yetmaydi-ku. Yo'q, endi o'ke, vaqt topdim endi, boraman. Ha, bular hal qilmaydi bu narsani. Hop, gaplari o'tmaydimi adminga? Yo'q, gap o'tgan bilan vaqt yetmaydi, qanaqa tushuntirish kerak. Hop, nima qilish kerak, aka? Nech pul beringlar? Gap pulda emas. Bora beraveradi hozir. Pul bor. Aka, jonli yeta olasiz. Kerak emas, menga boshqasi. Bunga boshqasi kerak emas, tushundingizmi? Yo, bular yetadigan ashularni uchatdik, dejur chastap ham yetadi. Yo'q, kerak emas. Bo'lmasa bor bering bo'ldi. Boshqa millionta artist bor, millionta. Millionta yetib beradi. Yo, nima? Siz bizni hayotimizga aralashmang. Voy, nima? Ozod deytganman bu. Nima bo'pti, boradi. Boshingizni birga yurganmi, ko'rganmiz, aka? Qancha kerak? Chorchi tarab ko'ryapsizmi? Хафа бунчок, хафа бунчок, хафа бунчок. Хазаларымыз қалтыз бірок, қалда
Gaplaring zo'r chiqdan biz yiroq. Osmos ko'ngillarni ko'taray deymiz. Buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda. Har qanday holatda ham sen kulib boq. Zo'r tilda biz ko'rmay qolishga hazillarimiz. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lishi ko'rsatuvidan to'g'risini aytsam xafaman, chunki mana ikkinchi marta tushirishdi bular. Hali administratorim bilan ham gaplashaman. Nima deydi, birovni shu oilasini buzilayotganini ko'rib juda ham ichimdan boshqacha his tuyg'ular o'tdi. Hech qachon hech kimning oilasi buzilmasin. Hech qaysi san'atkor tufayli barcha baxtli bo'lsin. To'g'risini aytsam shu o'zimizdan do'stlarimiz mayli yana bir bor xafa bo'lish yo'qdan xafa emasman deymiz. Omad. Xafa bo'lish yo'q. Jasur Umidovga qilingan hazil orqali biz nima demoqchimiz? Azizlar, san'atkorlar to'yini yaxshi yomon bo'lishini hal qilmasa kerak menimcha. Sirni ochsam bo'ladimi sizga? Sirni bilasiz. Tomoshabinlarga ochaman. Shunga yaqinroq voqea bo'lgan. Rostdan? Ko'p bo'ladi. Kelinlarimiz baxtli bo'lish emas. Men eshitganlarim hammaga tegishli emas. Bu kelmasa, bu kelmasa, u kelmasa, g'aybirlar kelmasa, kimdir kelmasa, to'y bo'lmaydi deydi. Aynan shunaqangi bir yoshlarimizga sal kesatib ushbu lavhani tayyorladik. O'ylaymanki, to'g'ri qabul qilasizlar va bizdan xafa bo'lmaysizlar. Chunki bu xafa bo'lishni ko'rsatuvi. Hech ham bo'lmish kerak emas. Xafa bo'lishni ko'rsatuvini homiylari esa soqol olish etikasini targ'ib qilayotgan liderman savdo belgisi, Vef ichimliklari, Candy Gold shirinliklari azizlar va bizga kichkina kameralarni taqdim etgan Mikrokam savdo belgisi. Ularga ham minnatdorchilik bildiramiz. Hammaga minnatdorchilik bildiramiz. Albatta, albatta. Bizga kiyim bermoqchi bo'lgan odamlarga ham minnatdorchilik bildiramiz. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan Sanjar Pardayev bo'ldi. Abror Baxtiyorovich. Va har doimgidek, agar keyingi safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz, mabodo. Xafa bo'lish yo'q. Hozir real hit bo'ladi, shuni aytib keting. Real hit? Bizdan keyin real hitmi? Real hit hozir. Rostdanmi? Bo'lmasa real hit tomosha qilamiz. Ko'ramiz. Sariq bola. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qalbimiz biroq, qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Osmos ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib boq. Zo'r tilida bizni ko'ring har hafta, hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q.